kun 24 informatsion dasturi. Radomda lon to'g'an o'zbek ayoli. Lon to'g'an ayol ushbu hikoyamiz nomini eshitib, inson dahshatga tushishi aniq. Qanday qilib inson bolasi ilonni dunyoga keltirishi mumkin degan savol va qiziqish bo'lishi aniq. Lekin afsuski, dunyoda 7 milliardga yaqin odam mavjud hozirgi kunda va ularning har biri bilan 7 milliard xil voqea sodir bo'ladi. Har xil taqdir. Kimdir ochlikdan o'lsa, yana kimdir bu ovqat joniga tekkanligidan noliydi. Xullas, bu bo'lib o'tgan voqeamiz ham chekka bir qishloqda sodir bo'ldi. Oddiy oila bekasi homiladorlik davrining 8-chi oylik vaqtida to'lg'oq tutib shifoxonaga olib borishganda ayol hali bir oydan keyin tug'ishi kerakligini shifokorlar aytib, homilani asrab qolish uchun qo'lidan kelgan harakatni qilishini aytdi. Va tezkorlik bilan bo'lajak onani ko'rikdan o'tkazish uchun o'zining xonasiga olib kirib ketishdi. Va u yerdan shifokorlar hamshiralarga buyruq berdi. Tezda operatsiya xonasiga tayyorgarlik ko'ring. Bolaning otasi kim? Menga qarasin dedi shifokorlar. Shoshilib kirgan erkak, "Men bu ayolning eri" dedi va doktorning dahshatli gaplaridan qotib qoldi. Doktor shunday dedi: "Ayolingizni o'zi yiqilganda uning ichida homiladan tashqari yana nimadir o'ralib yotganligini ko'zimiz tushdi. Aniqlashimizcha bu ilon. Qanday qilib ayolingiz qorniga kirganligini bilmadik-ku, tezda uni olib tashlash kerak. Agar olib tashlash yo'lini qilmasak, bolaning yo'ldosh pardasini yirtib, bolaga zarar yetkazishi mumkin. Kutib bo'lmaydi" deb operatsiya xonasiga olib kirib ketishdi. Bir soatlardan keyin doktor qo'lida kichikroq bir ilon bilan chiqdi. "Ayolingiz va bolangizga zarar yetmagan. Mana bu ilonni ayolingiz ichidan oldik. Bu qanday qilib ayolingiz ichiga kirganligini bemor o'ziga kelgandan keyin bilamiz." Ayol aytishicha, ular qishloq joyida turishadi. Kechki payt hojatga hovlini burchagidagi hojatxonaga boradi. U yerda eri borligi va bandligi uchun qorong'u joyda yer labida hojatini chiqaradi va o'sha paytda bir tushunarsiz og'riqni sezadi. U esa homiladorlik og'rig'i deb tushunib, uni shifoxonaga olib kelishadi. Xullas, undan keyin shifokorlar orasida ilon tug'gan ayol degan gaplar tarqaldi.